Ta'minot qush bozorimizga katta qushlarimizdan ham chiqdi. Ular nomi nima? Loriket. Loriket. Ishlagan pari. Ishlagan pari. Narxlari qancha ekan? 1,5 ming tushib beramiz. Ozmoz kami bor. Bu katta qushlarimiz. Благородный 2,5 ming, ручной bular. Ручной. Ha. Qachon imkon bo'lsa, yaqinroqdan olib qo'yishga harakat qilamiz mana. Boshqa chillab, haqiqatdan katta qushlar ekan bular. Ishlashga tayyor bular? Yo'q, bular hali yosh hozir. Bular yosh Bular ekan. ishlaga tayyor kakadu ular. Kakadu ular ishlashga tayyor. $5000 tushib beramiz. 5000 dollardan hozir. 30 ta gapi bor. 30 ta gap bor. Gapi bor. Bular gapi. Ручной? Ручной. Bularimi? Калита lar дикий, tayyor ishlagan par 600 dollar. 600 dollar. Valerga, ha, katta valerga solasiz. Bu mana ручной o'xshagan. Keyin cho'qimas ekan mana. Ko'pchilik uzib oladi qo'lda, mana ishlamas ekan, ручной o'rgangan ekan. Telefon nomeri ayt ona. 90lik 786 38 38. Bo'ldi, rahmat. Videoga layk bosib, obuna bo'lsangiz, bizga davom etinglar. Zo'r zo'r videolar qilishga harakat qilamiz. Bu gap.